Og'ir holatlari nima migrenni? Og'ir holatlari shu doimiy 9-10 balli og'riqlar. Bor shunaqa bemorlarimiz har kuni 9-10 ball. Buni 10 balli shkala bo'yicha qilib olsangiz 9-10 ball degani og'riqning eng kuchligi. Chidab bo'ladigan og'riq emas u. Juda ham yotadi ular. Mashina qimirlamasdan boshini siqib olib boylab yotadi. Nima kerak? Ukol boshqa oxirgi etaplari shunga borib taqaladi. Hali aytadi har kuni story chaqirardim degan bemorlarimiz bo'ladi. Men o'ylayman 9-10 ball degani lo'qillab tashlaydi. Ba'zi og'riqni kuchlidan hushini yo'qotib qo'yishi mumkin. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Endi o'ylang, sizda hech shunaqa og'riq bo'lgan? Yo'q. Menda bo'lgan 10-yilda. Lekin migren emas, bo'lmagan, migren emas-ku, lekin nervlar spazm bergan stress hisobiga. Men imina boshimni o'tkazgani uchun ham o'sha operasiya olib kelgan. 10-yilda bo'lgan, men 13-yilda eshitdim. Bu to'g'risida. Men sразу borib olib keldim shu migren Amerikada. Operatsiyadan chiqdim, o'tirdim kabinetimda, shunaqa o'tirsam og'riq boshlandi. O'zidan to'satdan. Kuchli, juda ham kuchli. Borgan sari kuchayib ketyapti. U ko'ngil aylanadi boshqa vaqtda. Ko'tarib bo'lmaydigan chaqiron qizlar anesteziyadan ukol qilishdi venadan. Og'riq qoldirgan baralgin, tempalin ketan kuchli ukollar olmayapti hech narsa ukollar. U chidab bo'lmaydigan og'riq. Majbur bo'ldi uxlatishga anesteziya. Uxlatdi, o'sha iminni narkoz preparati bilan. Uxlatgandan keyin bitta uxlab turgandan keyin qoldi. Shunaqa pristupim 10-yilda 2 marta, 3 marta bo'lgan. Keyin tekshirtirdim. Men o'yladim o'zim как vrach tekshirib chiqdim. O'sha neyrokirurgiya nimadir bo'lsa kerak. Yo'q, hech hammasi toza, MRT boshqa toza hech nima yo'q. Xulosa bo'ldi, spasticheskiy og'riqlar deydi. Qon tomirlarida spazm berib qoladi, kuchli og'riq beradi. Migrenda xuddi shunaqa og'riq bo'ladi. Men o'zi yilda shu 2 ta, 3 ta bo'lganini o'zi yetarli bo'ldi. Endi pristupi kam bo'ldi degani 5-6 marta bo'ladi. O'sha pristup qolgan payt simillab olib turadi. Endi bir xil bemorlar bor, har kuni shunaqa pristup bo'ladi endi. Shuning uchun nogironlik. Bu nogironda. Bu ishga yaroqsiz. Bu hech qaysi kasbini qila olmaydi. Migren surunkali formaga o'tgandan keyin.